O, kiyimlarim qani? Hidingiz chiqqani uchun hammasini yoqib yubordim. Nima? Jinnimisan? Jahlingiz chiqmasin, dadasi. Toksikozmanda. Eringiz ko'rinmaydi, kelin. Bilmadim, oyijon. Ozgina non berib yuboringlar. Voy bolam, ichkariga kir. Ha? Ya, sizlar bemalol, mana shu yaxshi. Toza havoda. Dadasi. Otam bo'lmay o'lgum. Voy, kechasi nima qilyapsan bu yerda? Ha, oyi, o'ylab qarasam sizni sog'inibman. Bugun birga yotaman. Voy, mani yonimda nima bor? 20 yil birga yotganing yetadi. Xotining homilador. Bunaqa payt yolg'iz qo'yib bo'lmaydi. Yoniga chiqib yot. Bo'pti, o'rtoq, man ham qoldim, san ham uyga bor. To'xta, yana ozgina gaplashib o'tiraylik. Ana man gaplashasan, shuncha gaplashishing-ku, xotining ham uyda kutib o'tirgandir. Ha. Ketmasangiz bo'lmaydi, dadasi. Voy, qayerga ketaman? Oyimga nima deyman? Bilmadim. Командировка, armiyami, nimadir deng. Mayli, oyi, yaxshi qolinglar. Bo'pti, o'g'lim, komandirovkadan tezroq qaytgin. Guli, esingdami? Ikkalamiz yonma-yon yurishlarimiz, birga aylanishlarimiz. Ha, o'sha payt sizni itdek yomon ko'rib qolaman deb hech ham o'ylamagandim. Mana bundan 1 kilo bering. Voy, menga qarang. Menmi? Voy, rosa o'g'limga o'xsharkansiz. Lekin o'g'lim bunaqa isqirt bo'lib yurmasdi, rosa o'ziga qarab yurardi. Dadasi, qattasiz? Sizni ko'rgim kelyapti. Yo'q. E. Yana boshlandi. Yana ketaymi? Yo'q, oyijon ketsinlar. Kelin.